Assalomu alaykum hammaga. Bugun Chery 7 Pro mashinamiz Qashqadaryodan akamiz kelganlar. Так, mana mashinani o'zini amortizatorlarini yechdik. O'zida родной заводской amortizatori, Макферсон подвеска, sal qattiqcha bo'ladi bu. Mana bizdagi komfort amortizatorimiz мягкий, yumshoq. Mana shu amortizatordan qo'yib beramiz. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, hech qanaqa Captiva, hech qanaqa Mercedes, BMW emas. O'zini Cheryni o'zini logotipi, o'zini заводской amortizatori. Спецзаказ, заказ qilib olib kelyapmiz Xitoydan. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilib kelaverasizlar. Keyin bu mashinani orqa amortizatorlarini ham polni o'zimiz, mana amortizator prujinalarni o'zimiz мягкий qo'yib berganmiz. Shuning uchun mana oldini ham мягкий amortizator qo'ydirish uchun olib kelishdi.